Bittasi qo'lga. Sindirdingiz shuni bittasini ham, dada. Mana qarang, yangi yil kelyapti. Mana bir подарка olib bermaysizmi, dada? Nima подарка olib bering? Amajorlarimda sensor telefon bor, bunga qarang, menda knopka. Bir sensor telefon olib bering menga. Hamma akam, olib beraman, nasib bo'lsa. To'yxonani to'ldirib, suymagan suydirib. Yana yiqildingizmi, dada? Undan ko'ra mana qarang, oyog'imdan keyin qarang, bunga. Jemiski narsalar kiyib yurma. Hamma jo'ram yangi yil qishda zo'r oyoq kiyimlar olgan. Menga qachon olib berasiz? Uf, onangimga. Ha, turg'izish olib beraman. Ha, настроение ngiz yo'q. Ey, Zokir. Telefon so'rayapti yangi yil. Oyligim ol tushmadi, nima qilishni bilmayapman. Shunga siqilib o'tiribsizmi? Ha. Hamsiya, Infin bankning Infin Black kredit kartasi bor-ku. A shunda hozir 20 yanvargacha olsangiz 5% qaytarishingiz mumkin. Rostdan. U uchun bankka borish kerak. Bankka borish shart emas. Telefoningizni oling, Infin bank ilovasini скачать qiling, 5 minut ozmasida rasmiylashtirib beraman. Man qani? Olib bering qani? Mana. Hamsiya, 100 million so'mgacha kredit olishingiz mumkin. 50 kungacha 5%. وينك يا وينك bugun deydilar وينك يا وينك. Ana ko'rdingizmi? Rahmat, hamsiya. Nima qilishni bilmayotgandim. Ishing Rahmat. tushsa hamsiyadan so'ra yordam beradi. Rahmat Addush hamsiya. Bacham, mana senga yangi telefon. O, rahmat, Senga dada. oldim mana yangi. Lekin dada, man iPhone aytadim-da, sizga man Samsung ishlatma. Samsung ishlatmaysan? Yo'q, men iPhone kerak. Shukri, Shukri! Telefon olib berdim. Shukri!